O'zbekiston prezidenti administratsiyasi va boshqa rasmiylar Ozodlikning O'zbekiston suveren boylik fondidan Mirziyoyev qudavatchasiga o'nlab million dollar mablag' ajratilgani haqidagi surishtiruvini javobsiz qoldirar ekan, ijtimoiy tarmoqlarning O'zbek segmentida Mirziyoyev kuyovlari trendga chiqdi. Ozodlikning Mirziyoyev oilasiga bevosita aloqador Orient Group kompaniyalari keyingi 4 yil ichida prezidentning bevosita ishtiroki va homiyligi ostida o'z boyligini kamida 3 baravarga ko'paytirganiga oid surishtiruvini YouTube'da 1 milliondan oshiq, tarmoqlarda esa jami 2 milliondan ko'p odam ko'rdi. Ozodlik 9-sentyabr kuni prezident matbuot xizmati, Orient Group va O'zbek Aman investitsiya kompaniyasi, shuningdek, prezidentning qudavatchasi Oybek Umarov mulkdori bo'lgan unga yaqin MCJ rahbarlariga yozma va telefon orqali murojaatlar qilgan. Oybek Umarovning o'zini topishga uringandi. Ammo aftidan Umarov va surishtiruvga aloqador boshqa tomonlar Ozodlik ko'targan savollarga bevosita emas, bilvosita javob berish yo'lini tanlashdi. Darvoqa, bu O'zbekistonda avval ham sinalgan usul. Ozodlik tarmoqlarida Umarovga yordamga kelganlar orasida katta sondagi trollar borligini aniqladi. 15-sentyabr kuni Ozodlik surishtiruv videosini YouTube kanalida premyera qilishni boshlagan ilk soniyalardanoq video mazmuni bilan hali to'liq tanish bo'lmagan qo'shtirnoq ichidagi foydalanuvchilar video ostida ayni mazmundagi yuzlab izohlarni qoldira boshladi. Ozodlik yolg'onchi. Bu bo'xton. Prezidentni obro'sizlantirish uchun uyushtirilgan uydirma. Hammasi ayni mazmundagi bu postlarni takror va takror yozgan akkauntlarning aksariyati 10-13 sentyabr kunlari ochilgan. Ozodlik surishtiruvga aloqador tomonlarga yozma va telefon orqali 9-sentyabr kuni murojaat qilgan edi. Bu akkauntlarning na Ozodlik surishtiruvi, na undan so'ng ko'rinmagani, ular ko'pining bir martalik akkauntlar ekanini ko'rsatadi. Tomoshabinlarni Ozodlik surishtiruviga asos bo'lgan rasmiy fakt va dalillardan chalg'itishga uringan sharhlovchilarning eng faollari o'z akkauntiga hukumatni tanqid qilib kelayotgan faollar nomi va suratini qo'ygan. Xususan, ular orasida muxolifatchi professor Xidirnazar Ollaqulov, huquq faoli Abdujalil Boymatov, faol Namoz Normumin, mustaqil jurnalist Qudrat Bobojon nomi va surati bilan ochilgan akkauntlar bor. Bundan ilgari ham Facebook tarmog'ida mening nomim va rasmlarimni qo'yib soxta akkauntlar ochishgan va postlar qo'yilgan edi. Endi bular YouTube'ga o'tishibdi. Jamoatchilikni jiddiy surishtiruv faktlaridan chalg'itish uchun trollar fabrikasi ishga solingani bu yerda ochiq-oydin ko'rinib turibdi. Trollarga bizning ism familiyalarimizni berish bilan hujum buyurtmachilari ikkita quyonni urushmoqchi. Ham Ozodlik, ham mustaqil jurnalistlar va muxolifatchi faollarni diskreditatsiya qilish. Ayni paytda oramizga nizo solish. Ozodlik bundan avval prezident Mirziyoyev tarafdorlaridan iborat O'zbekiston yoshlar ittifoqi hamda bosh vazir Abdulla Aripovga yaqin Toshkent axborot texnologiyalari universiteti qoshida maxsus trollar fabrikasi tashkil etilgani haqida yozgan. Shu yil iyunida esa Samarqand va Andijonda ham talabalar trollik qilishga majburlanayotgani o'rtaga chiqqan edi. O'zbekiston rasmiylari mamlakatda trollar fabrikasi borligini hech qachon tan olmagan. Ammo Toshkent axborot texnologiyalari universiteti qoshidagi trollar fabrikasini boshqargani iddao qilingan Asadbek Xo'jayev prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi AOKA direktori, boshqacha aytganda, prezident Shavkat Mirziyoyevning axborot siyosati uchun mas'ul mulozimi hisoblanadi. Ozodlik surishtiruvi ortidan o'zbek blogosferasida chuqur jimlik cho'kdi. Mirziyoyev orqasida turganini ta'kidlashni yaxshi ko'radigan blogerlar prezident kuyovlari haqida lom-mim demadi. Ammo bu noodatiy emas. Mirziyoyev davrida erkinlikka erishgan blogerlar bundan avval Otabek Umarovning avtohalokatga uchragani, undan avvalroq esa Ozodlikning Mirziyoyev uchun qurilgan maxfiy Shovossoy qarorgohi haqida ham sukut saqlashgandi. Prezident va oilasi O'zbekistonda so'z erkinligining chegaralarini aniq tiniq ko'rsatuvchi mavzular hisoblanadi. Ammo ayrim blogerlar yo'lini topishdi. Ulardan ba'zilari Ozodlik surishtiruviga ezop tilida munosabat bildirishga uringan bo'lsa, boshqalari, masalan, Tentak Minds Telegram kanali muallifi surishtiruviga uni tilga olmay turib sharh qoldirdi.
Oldin kelinlar edi, endi kuyovlar bo'ldi. Tizim ishlasa bo'ldi da. Qayerdan qanday pul kelishining ahamiyati yo'q. Telegramdagi ayrim kanallarda esa o'zbekistonlik jurnalist Said Abdulaziz Yusupovning prezidentning kenja kuyovi Otabek Umarov haqida aytgan gaplari go'yo ozodlik surishtiruviga Umarov lageridan berilgan javob sifatida tarqadi. Umarov boydir. Balki chodirining etagida oltin qoqilgan, qoziq qoqilgan bo'lishi mumkin, ammo men aniq bilganim, bu qoziqlar uni chodirining etagida qoqilgan, yuragiga qoqilmagan. Umarov mana shunaqa. Bundan avval Yusupov prezidentning kenja kuyovini o'zbek yoshlari ergashishi kerak bo'lgan kumir deb atagandi. Kumirmi, kumirmasmi, ammo prezident Mirziyoyevning korrupsiyaga qarshi kurashi tarmoq foydalanuvchilariga kumirdan ko'ra ko'proq ko'mirni eslatdi. Gap, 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 gap ko'p, ko'mir oz, deya zaharxanda qildi Facebook foydalanuvchilardan biri. Singapurni Singapur qilgan amaki nima degandi deb yozdi boshqa bir bloger o'zining Facebook'ida. Shu yil fevralda prezident Mirziyoyev komandasi davlatning monopolist O'zbekiston temir yo'llari shirkati timsolida ozodlikning prezident Mirziyoyev uchun maxsus qurilgan maxfiy Shovassoy rezidensiyasi haqidagi surishtiruvini rad etishga uringandi. Keyinroq bu raddiyaning yolg'onligi va davlat g'aznasiga 1 milliard dollarga tushgani taxmin qilingan maxfiy dachaning o'ziga aloqasi borligini prezident Mirziyoyevning shaxsan o'zi tasdiqladi. Ozodlik surishtiruvidan so'ng Shovassoy O'zbekiston hokimiyatining yuqori eshelonlaridagi korrupsiya, nepotizm va manfaatlar to'qnashuvining ramziga aylandi. Ozodlikning prezident kuyovlari haqidagi oxirgi surishtiruvi ortidan ko'plab tarmoq foydalanuvchilari yana bir bor Shovassoyni yodga oldi va Mirziyoyev prezidentligi davrida korrupsiyaning gullab yashnayotganiga e'tibor qaratdi.